Oooo! Ay, bulanı habib gece yatışını qara. Turları, işkilleri. O, qovuşmaganlar, uyuşmaganlar. Tabirleşip biron bir iş qilsalaring bo'lmaydi mi yotirmasdan? Nima iş qilaylik dada? O, mana, davlat yoshlarga 11 million so'mdan pul ajratib qo'ygan. Bor, olib kel shuni. Biron bir iş qil. Shu pulni uyga olib kelib bersa bo'lmaydimi? Undan ko'ra o'sha bankdagilar o'sha pulni birorta biznesga tikib turib, foydasini berib tursa bo'lmaydimi? To'g'ri aytasiz aka, to'g'ri aytasiz. Bu ketishda sanlar negativchi bo'lasanlar. Negativchi nima degan o'zi? Mana yaqinda mahallani asfalt qildimi? Mana shuni yomon qildi. Qadir budur qildi. Yuqa qilib qo'yib ketdi. Ko'chib ketadi bu ertaga. Voy, men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Qalin qilib qildi-yu. Mahalladagilar hammas xursand. Voy, mana shu yomonlashni negativchi deydi. Shunda asfaltchilar negativchida, to'g'rimi? Voy, voy. Voy, bular odam bo'lmaydi, odam bo'lmaydi. Oo, ikki quloqlaring bilan eshitolaring. Senlarni eng katta dushmanlaring bu. Yoshlikdagi vaqtni behuda o'tkazganlaring. Oh, oh, senlardagi yoshlik menda bo'lsaydi. Oh, meni yoshligim. Ey, orqadan kelyapti, mo'min qara, qara. Beringlar tushgani. Good luck, mate. Yana, yana yotishini qara bulani. O'tiruv, agorodga suv qo'y. Bir-ikki kundan keyin yomg'ir yog'ib qolar. Yep. Bak, hiç bo'lmasa o'tini yullaring. O, o'tini yulamiz. O'tini yulgandan keyin 2 kundan keyin yomg'ir yog'adi deyaptilar-da. Keyin yana o'tiz chiqadi-ku. O, otinga aql o'rgatma. Hozir senlarga 50. O, sanlarni o'rnilaringda bo'lganimda bilasanlarmi nima qilgan bo'lardim? Nima qilasiz? Biznes qilgan bo'lardim. Jo'jolardim, tovuq qilib sotardim. Uni puliga qo'zi cho'lardim, qo'y qilib sotardim, uni puliga buzoqlardim, mol qilib sotardim. Ey dangasalar! Endi shuncha vaqt ketarganda o'sha ancha ish qilganida-da. Ey! Mana mahalladagi sotib oldagani qizlarini qara. Bir yoqadan bosh chiqargan, bittasi ichki ishlarda, bittasi mudofaada ishlaydi, chegara qo'shinlarida ishlaydi. Eng kenjasi Milliy gvardiyada ishlayapti. Mana vatani uchun nima qilyapti? Buyoqqa, buyoqqa hamma. O'rlaring. Mana shu qizlardan o'rnay olaring. O, Botir, bolalarim senikiga bormadimi? O, Murod, seni kompyuter xonangga bormadimi bolalarim? O, uchastkavoy xonada ham yo'q. Qidirishni boshladi. Yo'q hozir ular. Assalomu alaykum, dadajon. Voy! O, qatta yuribsanlar, sanlarni qidirmagan joyim qolmadi. Yana daydib yuribsanlarmi? Dada, sizga yangiligimiz bor. Qanaqa yangilik? Men harbiy xizmatga ketyapman dada. Men ishxonamga 10 sotiq yer oldim. Nima? Mana bugundan boshlab ko'p kitob o'qiyman. Yer? Rostdanmi? Rostdan, rostdan. Oy bo'lar ekan-ku. Uyg'onganlaring rost bo'lsa. Lekin hozir bilasanlar, bunaqa narsalarga sharoitimiz yo'q. Kellaring bunda qilamiz. Birinchi bo'lib hozir azgina qasqus qilib, mana bu akayni ishini hal qilamiz. Undan keyin yana 3-4 oy ishlab qutulib bo'lganimizdan keyin mana buni issiqxonasini hal qilamiz. Keyin yana 5-6 oydan keyin senga o'tamiz, sen ishingni hal qilamiz. Birdaniga hozir hammaning ishini hal qilamiz desak, uyni sotishga to'g'ri kelib qoladi. Lekin bir yil sabr qilsalaring, sharoitlar qilib beraman. Albatta pulini to'laymiz. Dada, xavotir olmang. Biz hammamiz yoshlar daftariga a'zo bo'ldik. Dada, siz yo'qligingizda yetakchilar kelib, biz bilan suhbatlashib ketishdi. Dada, ijtimoiy ta'minotga muhtoj barcha yoshlarning ma'lumotlari ularda bor ekan. Va hamma muammolarimizni hal qilib berishdi. Dada, harbiy xizmatimni pulini davlat to'lab berdi. Mana ishxona pulini yoshlar ishlari agentligi to'lab berdi. Ana endi qulpinaylarimni bemalol chet elga eksport qilsam bo'ladi. Fing. Bugundan boshlab men ko'p kitob o'qiyman. Yosh kitobxon tanlovda qatnashib Spark yutib olaman. O'sha Sparkni sizga beraman. Menga berasiz? Voy bolam. Voy bolalarim. Kim? Kim sizlarga bunaqa sharoit qilib berdi?
Prezident. Oy. Oy, qana qilib rahmat etsam bo'ladi. Atoshi rahmat. Oy bolalarim. Sallar bilan faxrlanaman. Dada, faxrlanaman bolalarim. Yasha, yasha, o'g'il.